Assalomu alaykum qadrdonlar, sizlarga bugungi videomda Malibu'ning pamet sideniyani, ya'ni o'zingizning xotirangizni, o'zingiz o'tirgan xotirani qanday qilib o'rnatishdi, qanday qilib qo'yishdi. Misol tariqasida mana menda hozir o'tiribman. Men keng eshikni chiqish uchun ochilgan menda. Endi mana meni birinchi xotiramni qo'yibman. E'tibor qilinglar. Mana bosib turibman. Avtomatik ravishda o'zi jiladi. I o'zi joylashtiradi. Endi ben bu pastaya nimamiz bor. Bu xotiramiz ko'pincha eshik ochganda ishlaydi. Mashina o'tirib chiqqaningiz mana. Xo'p mana. Bunda hozir mana jilayapti orqaga. Xo'p. Endi qaranglar, men hozir bu rejim, men sizlarga bitta narsa aytib beray. Birinchi set ustanovkasi, ya'ni ustanovka qilish, ikkinchisi birinchi odam uchun, ikkinchisi ikkinchi odam uchun, ya'ni ikkita odam uchun sizning xotirasi bor. Uchinchisi eshik ochdi yopdi funksiyasi. Xo'p, ya'ni mashinadan tushish funksiyasi. E'tibor qiling. Mashinada o'tiribman. Hozir menda mashina tushish funksiyasi keng, ya'ni rollar orasi keng. Endi men mashinani tormozni bosib yurgizyapman. Ketdi. Yurgizdi mana, sideniya jilayapti. Ya'ni ko'rlang, sideniya jildi, уже yaqinlashdi oralar, ya'ni men o'zimga moslangan nimaga, birinchi nimaga to'g'rilab qo'ydim. Endi mashinani o'chiryapman. Mashina o'chirdim. Eshikni ochyapman. Eshikni ochsam avtomatik ravishda, ya'ni sizni nimangizni oralig'ida ochib beradi, bemalol xotirjam tushishingiz uchun. Endi siz shunaqa vaziyat bo'ldi, siz keldingiz, kimdir sizdan oldin o'zini o'tirdi va siz o'zingizni mana bu xotiraga joylashtirib qo'ysangiz, sizni o'zingizga nima qilib beradi. Mana. Sizni moslab olish mumkin yoki avtomatik ravishda mashina yurgizgan paytingizda ham bu narsani qo'ysa bo'ladi. Xo'p, endi qanday qilib pamet sideniyani xotirani o'rnatish? Birinchi bo'lib mashinani yurgizamiz. Mashinani yurgizganimizdan keyin, ya'ni stoyachni tormozni bosamiz. Ya'ni bo'ldi, yondi, stoyachni tormoz. Undan keyin neutral holatga olib kelamiz. Mana neutral bo'ldi. Neutral holatga olib kelganingizdan keyin siz o'zingizni sideniyangizni moslashni boshlaysiz. Sideniyani moslaysiz. Mana misol uchun tepaga, oldiga, mana bu yerda knopkalar bor. Oldiga, tepaga mana moslaysiz. Bokovoylarni moslaysiz. Ya'ni bokovoy knopkalardan o'zingizga qanday bokovoy qimillatish kerak bo'lsa, mana moslaysiz. Endi xuddi shunday bu tomonini ham moslaysiz. Ikkinchi tomonini ham. Solchi mana moslandi. Va undan keyin set knopkasini bosasiz. Eshitib e'tibor qiling, ovoz chiqadi. Tikka ayt mana. Ikkinchisi qaysi birini tanlamoqchisiz? Ya'ni birinchi bo'lib birinchini setni bosasiz, ikkinchisi ikkinchi nuqtani taxminan 5 sekund bosasiz. Eshitilayapti mana. Setni bosasiz, 5 sekund munosasiz, 2 marta tit tit degan bo'lsa, уже birga moslanib bo'ldi. Xuddi shunday ikkinchi sideniyani ham, misol uchun, ikkinchi odam o'ziga o'tirib turib, sideniyani boshlaydi, shu bilan bo'ldi. Mana endi o'sha o'chirasiz. P'ga qo'yasiz. Misol uchun kimdir keldi, tam o'tirdi, misol uchun jimli sideniyani qimillatdi, pastga tushirdi, tam oynalarni o'zgartirib tashladi. Misol uchun mana oynani o'zgartirib yuboramiz. Yoki mana chetga umuman o'zgartirib tashladik. I sizda mana bu knopkani bosganingizdan keyin, o'zingiz xohlasangiz bosganingizdan keyin avtomatik ravishda mana oynalar ham ko'rlayim. Ya'ni bosganingizdan keyin oynalar tekizlanadi. Xuddi shunday birinchi, ikkinchi, uchinchini. Uchinchisi bu aytganimdek выход, легкий выход deyiladi bu narsani. Легкий выходni ham xuddi shunday moslaysiz. Neutral P ni bosib turib, ya'ni stoyachi tormoz, neutralkaga qo'yasiz. I sizni mashinadan chiqishingiz uchun komfortni bo'lgan sideniyani orqaga jidirib olasiz. Menda mana hozir eshik bekib. Tak. Jilmadi chunki o'tirib turib qildi, mana yurgizyapmiz mashinani. Mashina o'chiryapman. O'chirdim, endi menga chiqish kerak. Ketdi. Ko'rlang. Bo'ldi, men xotirjam bemalol mashinadan sakrab chiqaveraman. O'tirgan paytimda men keng joyga o'tiraman. O'tirib mashina yurgizgandan keyin tormozni bossam mashina yurdi. Men sekin avtomatik ravishda mana
o'zi yaqinlashdi. Sog' bo'linglar. Kimga qanday savollar bo'lsa yozib yuboringlar. Men kerak bo'lsa yana boshqatdan tushuntirib beraman.